oyingni qozi ursa kimga arzdodingni aytasan deydiku. Endi endi bu men uchun plus emas, hech qanaqasiga plus emas men siz bilan suhbatim, chunki ochig'ini aytganda Qoraqalpog'iston qandaydir O'zbekistonni boshqa hududlardan ko'ra ajralib qolganday tuyuladi-da. Kinolarda bo'ladi-ku, oltita mashinani endi ko'z oldingizga keltirib qo'ying, masalan repressiyani vaqtidagi nimaga o'xshab ketadi kartinaga. Endi u paytda bo'lmasa ham shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak deb tasavvur qildim man o'zim. Qoraqalpog'iston Jo'qori kengashiga uzoq yillardan buyon raislik qilib kelayotgan Musa Yerniyazovning koronavirusdan o'lim topgani to'g'risidagi xabar rad etildi. Rais ayni vaqtda davolanishda ekani ma'lum qilindi. Yerniyazovning o'limi to'g'risidagi xabarning yagona manbasi mahalliy Repost.uz nashri bo'ldi. Biroq nashr bosh muharriri saytning hakerlar hujumiga uchraganini ma'lum qilib, Repost.uz raisning o'limi to'g'risida yolg'on ma'lumot tarqatmaganini ta'kidlab chiqdi. Yerniyazov o'ldiga chiqarilgan xabar Repost.uz nashrida paydo bo'lgan bo'lsa-da, ushbu xabarni o'z saytlari va Telegram kanallariga joylashtirgan bir guruh qoraqalpog'istonlik jurnalistlar 25 iyul kuni yarim tunda huquqni muhofaza qilish organlari tomonidan o'z uyidan olib ketilgani to'g'risidagi xabarlar keng tarqaldi. Prokuratura xodimlari ular bilan deyarli 3 soat suhbat qilgan, keyinchalik jurnalistlar qo'yib yuborilgan bo'lsa-da, ularning telefonlari va noutbuklari olib qo'yilgan. Qoraqalpog'iston prokuraturasi jurnalistlarning olib ketilganini tasdiqlagan, Yerniyazov o'limiga oid xabarni qoraqalpoq tiliga o'girib tarqatgan saytlar bosh muharrirlari bilan profilaktik suhbat o'tkazilganini ma'lum qilgan. Mazkur holat matbuot erkinligi bo'yicha xalqaro reytinglarda hanuz quyi pog'onalarni egallab turgan O'zbekistonda jurnalistlar faoliyatiga nisbatan navbatdagi tahdid o'laroq baholanmoqda. Biz bugun mazkur profilaktik suhbatda bo'lgan qoraqalpog'istonlik jurnalist Makan.uz nashri bosh muharriri Lolagul Kallixanova bilan suhbatlashamiz. 25 iyul kuni tunda qanaqa voqea yuz berdi? 25 iyul kuni bizlar Telegramda o'tirgandim, saytimga o'sha Telegram kanalini o'ziga Makan.uz degan Telegram kanalim bor. O'shanga postlarni yozib, bir payt o'sha tanishimdan переслание сообщение keldi. U yerda o'sha Repost.uzni o'sa Yerniyaz vafot etgani haqida xabar yozilgandi. Shu Telegram kanalni postidan keldi menga переслание сообщение bo'lib. Keyin o'shanga kirib, Telegramdan kirib ko'rsam, o'sha yerda Musa Yerniyazovning kasal bo'lgani va vafotining sababi ko'rsatilgan ekan. O'sha nimani oldim, informatsiyani oldim, rus tilida edi u. O'shani olib, tagiga ssilkasini to'lig'icha qo'yib, nimaga o'zimni Telegram kanalimga qo'ydim. Uni saytga joylamadim, faqat Telegram kanaliga joyladim. Va keyin nima qilsam, 20-iyul bilan turgan ekan o'sha chiqqan sanasi. O'shani ham screen qilib, qizil bilan ko'rsatib, Jo'qorg'i kengashga bu informatsiyaga ochiqlik kiritishni so'radim. Keyin darhol bu informatsiya 5 daqiqa o'tar o'tmas 404 ошибка, ya'ni xato nimasini ko'rsatib boshladi. Bu botga keldi bu ma'lumot, keyin kirsam o'shanaqa rastanam 404 bo'lib turganini ko'rdim. Keyin darhol o'shani Telegram kanalda bu informatsiya nima qildi, ошибка beryapti deb yozib chiqardim. Shu payt ichida Jo'qorg'i kengashning o'zi raddiya berdi bu yolg'on xabar deb. Undan keyin Repost.uz Telegram kanalida ham raddiya chiqdi. Bu yolg'on xabar bizlarni nimamizga, saytimizga shunaqa hakerlarni hujumi bo'lgan va shunaqa informatsiya chiqib ketgan, bizlarni bundan xabarimiz yo'q degan raddiya chiqdi. O'sha raddiyani ham nima qildim. Endi orada boshqa postlar ham bo'ldi, lekin Toshkentdagi va Nukusdagi o'zimni tanishlarim qo'ng'iroq qilib, bu asossiz informatsiya deb aytgandan keyin o'chirib tashlagan ma'qul bu narsani degandan keyin o'chirib tashladim hammasini. O'limi haqidagi informatsiya chiqqandan keyin botimga ham ko'p murojaat keldi, tanishlarimdan ham o'zim Telegram kanalimga, nomerimga ko'p savollar kelganda, men o'yladim, endi birovlar shunaqa tunda bezovta qilayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim. Lekin ko'tarmadim, endi soat 12 bo'lgani uchun ko'tarmadim. Telefonni keyin o'chirib uxlashga yotdim men. Keyin 10 minut o'tdimi, o'tmadimmi, ko'chamizda shu mashinalarning chiroqlari nima qildi, yonib kela boshladi. Juda ham ko'p mashinaning ovozi eshitildi endi. Keyin sразу darhol chiqib qarasam, endi nima deydi bu, kinolarda bo'ladi-ku, oltita mashinani endi ko'z oldingizga keltirib qo'ying, bizani ko'chamiz faqat bitta mashina chiqadigan ko'chada ikkita mashina baravar yurolmaydi. Keyin qarasam, mashinalar shunaqa to'planib qolgan,
har xil rangdagi ichki ishlar xodimi u yerda departamentdan bor, milliy xavfsizlik xizmatidan bor, undan keyin nimamiz ham bor, uchastkoviyimiz ham bor, hammasi bor. Xullas, qanaqa forma kerak bo'lsa hammasi bor. Endi ichida boshqa xizmati yo'q faqat. Keyin ichkariga kirdim, uyga kirdim. Endi qo'rqib ketdim to'g'risida. Qo'rqmasa ham bo'lmasdi bunaqa vaziyatda. Ayol kishi kirdi. Yonida boshqa nimalar ham bor edi. Grajdanskiy formadagi odamlar bostirib kirishdi shu uyimni nimasiga, engmi, to'ri deydi-ku uyimni, to'rigacha o'sha poyezdlar bilan hammasini bostirib kelishdi. Repressiyani vaqtidagi nimaga o'xshab ketadi kartinaga. Endi u paytda bo'lmasa ham shunaqa bo'lgan bo'lsa kerak deb tasavvur qildim o'zim. Prokuratura binosiga borganingizcha yo'lda bu shaxslar sizni nima uchun olib ketilayotganingizni izoh berishdimi, tushuntirish berishdimi? Nima sababdan? Yo'q, menimchachi shunaqa vaziyatki, organ keldimi, uni o'zi zakon, uni o'zi qanaqadir bilmadim, qonunda o'sha Musa bilan bog'liqligini sal-pal aytdi. Lekin men ismi sharifim shunaqa, men shunaqa lavozimda ishlayman. Men sizni shu narsalar bo'yicha sizni olib ketishga keldik sizlar. Mana sizga order deyapti, masa mana sizga tasdiqlovchi hujjat deb hech narsa ko'rsatishmadi. Prokuratura binosida nima bo'ldi? Qanday suhbat o'tkazildi? Mana Qoraqalpog'iston prokuraturasining xabar berishicha bu xabarni, ya'ni Yerniyazovning o'limi to'g'risidagi xabarni tarqatgan jurnalistlar bilan profilaktik suhbat o'tkazilibdi. Bu suhbatni asosiy mazmuni nimadan iborat bo'ldi? Endi suhbat bo'lganda mendan so'rashdi, kanalni o'zing yurgizasanmi, qayerdan pul topasan, senga biri pul beradimi? Shunaqa savollar bo'ldi. Endi qachon ochding o'z saytni? Nimaga bunaqa narsalarni yozasan? Nimaga yaxshi narsalarni yozmaysan? Deb endi bir tarafdan qaraganda bemalol suhbatga o'xshab ko'rinyapti-ku, lekin baribir nimaga sen jurnalistlik qilasan deb so'rashdi. Keyin aytdim, endi u savolingiz bu nimaga qanaqa bog'liqligini bilmadim. Ish bo'yicha savolingizni bersangiz yaxshi bo'lardi dedim. Lekin bu tergovchini so'rov emasdi, bu boshqa xodim edi. So'rov edi, uni o'zini tanishtirmadi ham. Nima qildi? U men bilan yaxshi gaplashdi aslida. U bilan hech qanaqa tortishish, bu narsa bo'lgani yo'q. Uni so'radi, nimaga, qaysi nimadan boshlandi, qanaqa bo'ldi, nima bo'ldi deb so'radi. O'shani aytib berdim, o'zi kompyuterda terdi. Endi 4 soat qolib ketgani sababi endi u boshqa xonada ishlariga, po-moyimu, boshqa kabinetdagi boshqa kompyuterda o'tirgani uchun klaviaturasiga o'rgancha olmadi, xullas, sekinroq yozib nima qildi, shuning uchun 4 soat qolib ketgan bo'lsam kerak u yerda. Boshqalar 3 yarim soat qoldi u yerda. Endi o'zim ham oxlamayman. Rostdan ham 3 marta tekshirib keyin chiqarishim kerak edi. Lekin vaziyat shunaqa bo'ldi, karantin paytida COVID bilan bog'liq informatsiyalar yashirilib, kamaytirilib ko'rsatilavergandan keyin o'zi rostini aytaman, haligi nimalarga ishonch qolmadi-da menda. Toshkentning saytlari bizlarga qaraganda informatorlari ham, nimasi ham bor, imkoniyatlari ham kattaroq bo'lgandan keyin men shunchaki ishondim. Faqat ishondim, haker degan narsa xayolimga ham kirmadi. Men keyin ko'rib hayron qoldim qanaqasiga. Prokuraturada bizga nisbatan hech qanday bosim yoki tahdid, tazyiq bo'lmadi deb aytdingiz, lekin jurnalist sifatida organ xodimlarining o'zingizga nisbatan bunday xatti-harakatini qanday baholaysiz? Endi bu soat 12 dan keyin, вообще soat 10 dan keyin ham bunaqa qilib bostirib kirib uyga so'roq qilib olib ketishga yuridik jihatdan hech qanaqa asos yo'qligi isbotlangan. Keyin menga yana tanishlarim aytyapti, prokuratura profilaktik suhbat o'tkazishga u chaqirishga ham haqli emas deyapti. Nima uchun bunaqa bo'ldi, men tushunmay qoldim, rasman aytaman. Endi u yerda ma'lum bo'lib turibdi, bizlar boshqa saytdan olib yozganimiz, o'zlarimiz emasmiz. Dastlabki manda ko'rsatilgan raddiyalar ham hammasi berilgan. Endi bilmadim bu narsani, prokuraturani o'zini bunaqa noqonuniy harakati, endi ombudsman buni ko'rib chiqar deb o'ylayman, boshqa bizani AIMK tashkilotimiz ham buni ko'rib chiqar deb o'ylayman, jurnalistlarga bunaqa narsalarni, harakatlarni qilinganini va telefoni qo'lidan yulib olingani vaziyatiga yuridik darajaga ega insonlar baho beradi deb o'ylayman. Lekin insoniy jihatdan qaraganda endi meniki ham to'g'ri emas, saytda tasdiqlanmagan informatsiyani 3-4 manbadan tasdiqlamay turib bergan meniki ham xato bo'ldi. Endi mana bu yerda COVID to'g'risidagi informatsiyalarni yashirilayotgani, ochiq emasligi degan narsalar meni oqlay olmaydi, to'g'ri, uni tan olaman. Bu menga juda ham yaxshi saboq bo'ldi aslida. Lekin endi mulkini tortib olish, unda bostirib kelish, olib ketish, hech qanaqa hujjatni ko'rsatmasdan
birgalikda olib ketishi, bu albatta noqonuniy. Endi oyingni qozi ursa kimga arzdodingni aytasan deydi-ku, endi pravoxranitelni organlarni o'zi shunaqa qilib turgan paytda nima deyishni ham bilmayman. Ochig'ini aytganda, Qoraqalpog'iston qandaydir O'zbekistonni boshqa hududlardan ko'ra ajralib qolganday tuyuladi-da. Qoraqalpog'istondan juda ham kam xabarlar chiqadi. O'zbekistonni asosiy hududida faoliyat yuritadigan jurnalistlar yoki aholi Qoraqalpog'iston haqida juda ham kam axborot eshitadi. Bir narsani ham shaxs ham jurnalist sifatida bilishni xohlardim. Qoraqalpog'istonda so'z erkinligi, matbuot erkinligi bilan bog'liq vaziyat qanday? Endi shaxsan men o'zim Qoraqalpoq tilida bemalol yozaman. Kritikani, o'sha nimani, tanqidiy maqolalarni shu paytgacha yaxshi yozib kelganman. Hattoki Jo'qorg'i Kengash ham, Vazirlar Kengashi ham, Sog'liqni saqlash vazirligi ham, tuman shahar hokimliklari ham hech qaysi chetda qolmagan, hammasi o'sha nimaga tanqidiy maqolalarimga tema bo'lgan. Ularni kritika qilib kelganman shu paytgacha. Endi bilmadim, endi COVID bilan bog'liq vaziyatda juda ham keskin bo'lib ketdik. Nega deganda, bizlarda COVID bilan kasallanish darajasi, kasallangan odamlar soni, COVIDdan o'lish holatlarini hozirgi vaqtda shaffof yoritilmayapti. O'sha narsalarni men keyingi vaqtlar juda ham ko'p yozib boshladim. Endi bu telefonni olib qo'yganini sababi boshqa nimasi ham bordir, bilmadim, lekin hozir aynan Musa Yerniyazov bilan bog'liq yolg'on xabar to'g'risida deb prokuratura hozirgina yana post yozdi. Shu bo'yicha telefonlari narsalar olib qolindi deb aytyapti. Lekin man bir tarafdan juda ham yaxshi o'zimcha shunaqa ishonib turibman. COVID bilan bog'liq informatsiyalar menga juda ham ko'p kelardi odamlardan. Vafot etganlar to'g'risida yaqin qarindoshlarni aytadi, kim o'lganini aytadi, kim vafot etganini aytadi. Xullas, shunaqa informatsiyalar menda bor edi. O'tkazishga informatsiya har doim bo'lgan sog'liqni saqlash vazirligida. Endi ular ham men o'ylaymanki, shu sog'liqni saqlash vazirligida ishlayotganlar nima uchun o'tkazishga informatsiya qiladi? Chunki ular ko'rib bilib turgandan keyin ular xalqqa shu narsalar ma'lum bo'lishni ichidan xohlaydi. Ya'ni masalan, yaqinlarini yo'qotgan kishilar ham o'sha informatsiyani aytadi, norozi bo'lib aytadi. Xato kamchilik bo'ladi, ish bor joyda bo'ladi albatta. Endi bu xato menga juda ham yaxshi saboq bo'ldi. Shu darajagacha, masalan, BBCga chiqadigan darajada, endi bu men uchun plus emas, hech qanaqasiga plus emas, men siz bilan suhbatim, chunki bu mana jurnalistik xatoim, xatoim orqasida men aslida obro'sizlandim, o'zim obro'sizlantirdim. Bu menga juda ham yaxshi dars bo'ldi. Endi o'quvchilarimdan ham kechirim so'rayman. Yana bir jihati, men jurnalistik solidarnost ko'rsatgan uchun men butkul O'zbekiston chet elda yurgan jurnalistlar o'sha kasbdoshlarimga rahmat aytmoqchiman. Menga tushunish bilan munosabatda bo'lib, meni ketgan bu xatoyimni va menga ko'rsatilgan bunaqa nima deydi, bosim, zo'ravonlik bilan uydan olib ketish, telefonni tortib olish mumkinmi? Men bilan boshqa yana hozir bo'layotgan mana 3-4 ta jurnalist bilan ham xuddi shunaqa vaziyat bo'lyapti. Mana o'shalarning huquqlarini qo'rayotgan barchaga men rahmat aytaman. Endi xato ketdi, lekin bu xatoni ustiga yana xato qilish deganda bildirmaydi. O'sha solidarnost uchun men hammaga rahmat aytaman. BBCga ham rahmat aytaman. Sog' bo'ling.